Hammaga assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva Obzor kanalini qadrli va ashaddiy obunachilari. Sardorjon, kanalimizda bitta arzon akamiz bor edilar. Yana ko'raylik. O'tgan safar yiroq qo'y bo'ldi-yu, lekin zo'r bo'ldi. Bu safar pul arzondan bo'lsin akalarimiz uchun. Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'onga Elmurod akamizda qo'y fermalari yetib keldik. Akalar, bugungi video съёмка mizda 4 partiya qo'ylar ekan, inshaalloh mana bunaqa o'ta tilla noyoblarni, akalar. Videoni oxirigacha ko'rib, bitta-bitta like bosib turasiz, inshaalloh chiroyli ma'lumotni olib beramiz. Narxlar ham, xudo xohlasa, yo'lda bo'ladi, insof sari baraka insofli akamizdan. Akalar, bugun hafta kuniga dushanba, yangi hafta. Bugun 14 bo'ldi, 14 aprel 2025-yil. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Sardor, keling, zo'msiz. O'tgan safar narx shu yer bilan bitta qildik-ku. Sardor, bugun bor, narx вообще arzon bo'ladi. Sizda ko'nglingiz ochiq insonsiz, akasiz. Xohlasa. Obunachilar maza qilib olishadi. Nechta birinchi partiyamizga? Birinchi partiyasiga 12 dona, Sardor. 12 dona. Jonivorlar, mana buni ko'ringlar, akalar. Qo'yda qarang. Sardor. Mana. Mana buni ko'ringlar. Ishqilib bugun dollarda bo'lmaydimi narx? E, dollardan emas, Sardor, so'mda chiqadi. So'mda. Mana, akalar. Dollarli qo'ylar, lekin so'mda. So'mda, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, olib baraka topadigan. Qayerdan keldi bular? Qachon keldi? Bular, Sardarbek, Qashqadaryodan keldi. Qashqadaryo, ha? Haligi Qirg'iziston desa ishonaveradi. Qirg'iziston ishonaveradi. Bishkekdan kelgan, masalan, Talasdan kelgan deb Ag'bag'ga qarab borib narsa qilsa, akalar, ishonaveradi, lekin ozroq bo'lsa ham bir halol pul topaylik, ha? Xudo xohlasa, o'shanda barakasi. Sardarbek, Qirg'izistondan qo'y kelgan yo'q hozir. Kelgan yo'q. Kelgan yo'q. Mana Qo'y obunachilar. kelsa, biz olib kelamiz birinchi Mana buni ko'ringlar. 12 tani, yosh necha oylik dedingiz? 12 ta, Sardarbek, 4 oylik atrofida. 4 oylik atrofida. Bitta, 5 Mana bunaqa oyliklari bor. Simjullarni obunachilar olib, xudo xohlasa, maza qilib boqib yuraman akalarimizga tavsiya qilaveramiz. Dastlabki qayerga, Elmurod aka? Sardarbek, dastlabki оптом ga olishadigan bo'lsa, Toshkentgacha yetkazib beramiz. Hammasi bo'lsa Toshkentgacha. Sardarbek, ichida ikkita sog'lig'i bor. E, sog'lig'i ham bor. Mana shu ikkita ko'kkara sevib qo'yganmiz. Mana, akalar. Sog'lig'i ham bor ekan. Juda, mana, xudo xohlasa, sizlar uchun, sizlar bopidan sog'lig'idan ham, xudo xohlasa, ikkita bor. 10 ta bir kampirli qo'chqor, ikkitasi urg'och. Mana, akalar. Mana buni ko'ringlar. Olib maza qilib boqaman degan akalarimizga. Sog'lig'ini ikkita o'zini sotaveramiz, a? Ikkala sog'lig'ida o'zini olaman degan, xudo xohlasa, sotilaveradi, akalar, mana. Yeb ichishlari necha kun garantiya? Yeb ichishlariga bir hafta garantiya beramiz, Sardarbek. Bir hafta bexijolat boqib ko'rishaveradi. Ha, bemalol yeb Mana ichishlar. obunachilar. Sardarbek, qo'ylar kecha kechqurun kelgan. Kecha Ozgina kechqurun. charchovi bor qo'ylarni. Hali charchovlar chiqarmagan. Charchovi chiqib Mana, ulgurmagan. Qonni ham chiqayapti qo'ylar. Olib, xudo xohlasa, bir uylarga olib borib, akalar, sinab ko'rasizlar. 10 kundan beraveramiz garantiya. Ha, 10 kun ham ketaveradi. 10 kun bexijolat boqib ko'raverasizlar, akalar, mana. Quloqlarni ko'ringlar, buni quloqlarini. Quloqlari butun ekan. Mashalloh, qulog'i butun. Ha, aksariyat bir 90% qulog'i butun ekan. Mana, akalar. Qo'ydi, ko'ringlar. Endi buni onalari zotli qo'y bo'lganda, jaydari qo'y bo'lsa, bunaqa bola tushmaydi, akalar. Mana. Qo'chqor ham shu, xudo xohlasa, yaxshidan Edilbaydan qo'shilgan menimcha. Endi Alloh biladi, akalar, lekin jaydari qo'ydi bolasi bas, o'zlaring ko'rib turibsizlar. Zoti bor, Sardarbek, qo'ylar, zotiga javob. Mana, zotiga javob, xudo xohlasa, zoti bor. Mana, akalar. Zotiga. Endi 10 donasi qo'chqor. 10 donasi qo'chqor, Ikkitasi sog'liq. ikkitasi sog'liq. 10 dona qo'chqor o'zini olaman desa ham ketaveradi. Qanchadan ketaveradi? Narxinimi? Ha. Оптом ga aytaymi? Оптом ga bitta aytingchi. 3 milliondan berish. Ya, arzon ishlar. Ya Bosh kerak. Boshqadan 3 million pastda qo'yamiz bugun. Bo'ldi, o'tib beraman. Qancha o'tasiz? 100 ming o'tsam bo'ladimi? Ya, endi 3 million o'tmadi, 100 ming so'mdan yarashmaydi, aka. Bitta gap. 2 million 800 mingini оптом. 2 million 800 dan. 800 dan. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. Telefon qilib hammasi olaman deyishadi, jicha xayrga o'tib berasiz. Endi Sardarbek o'zi Ya, endi bir arzon bo'lsinchi, aka. Ko'nglingiz ochiq insonsiz-ku. O'zim xayrga o'tib beraman. Gap yo'q, akalar, mana. Bir xudo xohlasa, telefon qilsang xayrga o'tib beriladi, lekin kallalar ham chiroyli, Lekin sifatli. Sardarbek, bitta ikkita telefon tanlab olishga kelishamiz. Qanchadan? 3 milliondan, Sardarbek, tanlab olish. Tanlab bo'ladi. 3 million so'mdan ikkita sog'lig'i endi minus bo'lar, plyus qilyapsiz, indamayapsiz. Sog'lig'i, Sardarbek, sog'liqlari o'zi baland bo'lib ketyapti buni. Ya, qo'chqor ham plyus qilib oling, sog'liqqa endi minus qilamiz, aka. Sog'liqqa endi, Sardarbek. Plyus qilasiz endi. Sog'liq ikkalasini olsa mayli, 5,5 ga beraman. Bo'ladimi, Sardarbek, mana? Tekis qilamiz. Yo, 5,5 ga, 5 ga to'g'ri kelmaydi. Gap Sardarbek, bo'ldi, 5,5 labzingiz, aka. 5,5 million bo'lsa, xudo xohlasa, akalar, ketaveradi, mana. Qo'ydi ishqibozlar, xudo xohlasa, tavsiya qilaveramiz, akalar. Mana. Olib faqat boqasizlar. Sifati zo'r, sifatli qo'zlar. Ikkita sog'liqda o'zini olaman degan sotilaveradi. Don olaman degan, xudo xohlasa, sotilaveradi. Bunaqa narx bo'lmagan, bo'lmaydi ham, aka. Mana. Lekin shoshilasizlar, akalar, o'ta 800 mingga telefon qilishsin, ketdi. Machenskiy gizarlar, akalar. Ulardan qulayroqlarini, akalar, xudo xohlasa, narxlar pag'ona-pag'ona bo'lib arzonlab boraveradi. Son nechta bulardi? Son 14 ta. 14 dona. 14 dona. Mana, akalar, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, Sardarbek. Mana shu holatda, xudo xohlasa, yetib boradi, akalar. Краска larni bitta tanib olasiz, xudo xohlasa, mana shu holatda boradi. Yoshlari necha oylik bulardi? Bular, Sardarbek, 5 oylik, 6 oylik atrofidagi qo'zilar. Quroliga yetiltirsa bo'lgan, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Akalar, mana. O'ta, xudo xohlasa, suyakli, mana, quroliga yetiltirsa bo'ladi, akalar. Badanni ko'ringlar. O'ta dirs dirs tirs tirslarida. Xudo xohlasa. Mana bu ham o'shani partiyasidan, ha? Ha, bular shu yirikroq. Undan yirigrog'idan keladi, juni olingan variantdan xudo xolasa. Olasizlar, qurbonlikka yemlab boqaverasizlar. Bir narxi bugun arzon bo'ladi, xudo xolasa. Narx bular undan arzon qilib beraman, Sardarbek. Undan arzonmi? Undan arzon bo'ladi. Akalar mana internetga xudo xolasa solishtirasizlar, arzon bo'lmasa aytasizlar, arzon bo'lmadi desalar yana o'tib berilaveradi. Bo'ylari-chi bular, bo'ylari? Bular bo'ylar Sardarbek 70 плюс минус ga beraveramiz. 70 плюс минус. Bo'y muhim emas akalar, chunki suyakli xudo xolasa qurbonlik asosiysi yetilsa bo'ldi. Yoshiga to'lgan qurbonlikka yana bir 60 kun bor xudo xolasa. Pashta 2 oy bor. Otacha ham yetildirsa bo'ladi. E'tiborlar Mana aka. Eti ham bor xudo xolasa. Bo'yni tagida baldoqlari bor ham bor ekan, ha? Mana aka. Munchog'i bordan ham bor. Buni vitamin ko'rib bo'lganmi yo bo'lmaganmi? Vaksinalari bo'lgan Sardarbek. Bo'lgan ha bir qo'li. Ha, yana bitta qildirib beraman. Yana xudo xolasa vitamin ko'rni qildirib berilaveradi akalar. Qo'li bo'yni. Bitta ushlanchi yana ko'rsataylikchi. Ushlaymi? Hech bir narsa Sardarbek. Qo'lingizga bir kirgan ushlanchi bir suyaklarni Bitta oq kuldiryapti. bitta rangi noyobidan. Noyob. Mana buni ko'ringlar akalar, mana xudo xolasa ishqibozlarga tavsiya qilaveramiz akalar. Mana buni dumbasi, ko'ringlar dumbasini. Haqiqiy yurak dumbasida mana. Ishqibozlarga. Mana bu ko'ring. Jonivor. Mana shunaqa ikkitani olsa ham sotilaveradi, xudo xolasa. Mana shunaqa ikkitani olib boqaman desang ham xudo xolasa sotilaveradi akalar. Bitta yurishini ko'ringlar mana. Kasal kusal yo'q, xudo xolasa, o'tarsin. Sog'lom qo'ylar. Bexijolat boqib sinab ko'raverasizlar. Bu ham Samarqandgacha? Ha, bu ham Samarqandga. Mana bitta-bitta o'tkazaylikda. Mana akalar. Samarqandgacha xudo xolasa ketaveradi. Qo'ylar, haqiqiy dorilarni. Elmurod aka ming maqtagan bilan narxida-da gap aka. Narxi arzon Sardarbek. 5 puldan. Ular arzon bo'ladi deb qo'ydik-a. 28 dan berish. Ya siz labs qildingiz aka, tilingizda ushadi. Unda arzon dedingiz. Bo'ldi, 50 mingni o'tib beraman. Ya endi arzon deb 50 ming. Sardarbek mana 2 million 700 mingni olishsin, ketdi mana. Gap yo'q, kelaman. 2 million 700 dan ketaveradi. Mana narxiga lekin o'ta gap yo'q. Xudo xolasa yemlashga tayyorlar, unaqa 3 oylik 4 oylik emas. Dona bo'lsa nechi puldan? Donaga bu Sardarbek kelishamiz. Qanchadan разница si? Qilsin qilsin, разница si 200 mingdan Sardarbek. Ya 100 mingdan qilamiz. Endi Bo'ldi, 100 ming. buni olib siz aytganingiz bo'ldi aka. Endi biz aytganimiz. Gap yo'q. Gap. 2 million 700 dan akalar оптом ga 2 million 800 dan xudo xolasa bitta ikkita olaman degan. Telefon qilasizlar, chiroyli qilib yetkazib beriladi akalar. Bundan keyingi qanaqalar chiqadi? Bundan keyingi bundan pul arzonroq ekan. Bundan arzonroq bo'ladi. Arzon arzon bo'lib boraveradi akalar, xudo xolasa oxirigacha ko'rib kuzatib turasizlar. Ketdik 3-partiyamizga. 3-partiyamizga akalar, mana bunaqa juni olinmagan variantdan endi kimgadir yoqar lola, kim atirgul shaydosi deydi-yu. Mana akalar, xudo xolasa hammasini o'ziga yarasha ishqibozi bor. Kimdir hali xo'roz jinnisi, jinnisi urushtirib, masalan, boqib yuradi. Kimdir qo'ydi jinnisi akalar, kimdir mashinani. Buni soni nechta? 8 dona. 8 ta. 6 ta qo'chqor, 2 ta sovliq. 2 ta sovliq. 2 ta sovliq. Mana akalar bitta-bitta ko'ra olasizlar. Bu ham o'shani partiyasidan, ha? O'sha partiyasini Sardarbek. Shular partiyasidan, lekin xudo xolasa sifati zo'r. Ukalari desang ham bo'laveradi. Ukalari, simjun. Ana shu qo'ydi bitta o'shancha qashqani. Orqasi ham juda keng ekan, ana shuni. Oldi orqalari ham o'ta keng, xudo xolasa. Akalar mana buni ko'ringlar. Ishqibozlarga tavsiya qilaveramiz. Qashqa quloqga 40 ming solib qo'yilgan akalar. Lekin u tug'ma emas, xudo xolasa. Dehqonni o'zini egasini qo'lida solingan qurbonlikka aytaveradi. Mana obunachilar bitta-bitta ko'rib olinglar. Sifati zo'r, xudo xolasa. Olib boqish kerak faqat. Necha oylik bular? Elmurod aka? Sardarbek 4 oylik atrofida. 4 oylik atrofida, ha? Ha, 4 oylik atrofida. Mana akalar. Ana shu orqada ketayotgan sovliq yana bitta. Ha, bitta sovliq bor. Ikkita sovliq bor. Ana shu bitta sovliq, keyin orasida yana bitta xullas ikkita sovlig'i bor. Dastaga ham xudo xolasa ichida bo'ladi. Udaradan mana. Mana shu sovliqmi? Mana sovliq. Jonivor, ey. Kashtanda akalar вообще dahshat, xudo xolasa. Yana bir xil ekan hammasini. Hammasini bir xil. Mana akalar. Jonivor. O'ta go'zal. Bir qo'tonni moli deydi akalar, hammasi xudo xolasa bir joyda qo'ylari olib, maza qilib boqaman degan akalarimizga tavsiya qilaveramiz. Samarqandgacha бесплатно ketaveradi. Ha, ketaveradi. Sonni qizig'i yo'q. Soni qizig'i yo'q. Mana akalar, xudo xolasa sonni qizig'i yo'q. Narxi nechi pul narxi? Sardarbek bular narxini birinchi partiyani 28 qo'ydim. Keyin 27 qo'ydim. Bularni 2,5 dan beraman Sardarbek. 2,5 dan. Ya bir obunachi o'tingchi. Ya gap yo'q lekin. Qo'ydim narxini dangal. Narxiga gap yo'q. Eldan arzon bo'lsin-chi. Bo'l Sardarbek, sizlar o'zingizga 50 mingni o'tib beraman. Ya 50 ming so'm yarashmaydi aka arzonchiga. Endi Sardarbek ichida kattalari ham bor-da, Ya malari ham bor-da. qo'yi suyuq bo'lyapti endi. Buni so'lib bu qo'chqor aka. Ya qo'yingizni maqtolmang aka. Kechgacha maqtangizda mana shu qo'y mol bo'lib qolmaydi aka. Mana Sardarbek, mana shu qo'yni o'zini bermaydi 26 27 Sardarbek. Siz berasiz aka, bekorga siz arzonchi demayman. 24 olishsin Sardarbek. 24 dan berasiz. Yo'q, 24 dan. Ya siz arzonchi degan nomingiz bor aka. 50 ming so'm. Endi sizlar o'zingizga 50 ming o'tib berdi. Bo'pti 50 ming, 100 ming o'tasiz mana. 24 dan. O'zim ketadi-da. Ozaymaydi shu ozda baraka. Xo'p, Sardarbek kanalidan deysiz, bo'p 24 dan beraman. 24 dan Samarqandgacha. Samarqandgacha. Otangizga rahmat. Bekorga siz arzonchi demaymiz aka. Ha, sizlar o'zingizga berdim. Sardarbek Otangizga rahmat. Obunachi Lekin akalar narxi xudo xolasa qul. Ikkita sovlig'i nechi pul? Ikkita sovlig'imi? Ha. Ikkita sovlig'i 23 dan berishsin bo'ldi. Gap so'z yo'q. Ket. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Dona bo'lsa akalar 100 ming, 200 ming aqa-baqa, xudo xohlasa telefon qilsalar ham o'zini telefonda kelishilaveradi. Lekin narxiga gap yo'q. Bitta-bitta like bosib qo'ysalar akalar, xudo xohlasa otangga nima deb qo'ysalar, keyin videolarda endi narx tushaveradi. Bundan keyingi qanaqalar endi? Bundan ham arzonlari bor. Bundan ham arzon bormi Bundan hali? ham arzon bor, Sardarbek. Gap yo'q. Akalar, ketdik keyingi partiyamizga. Oxirgi partiyamizga akalar, mana bunaqa xudo xohlasa chiroylilardan. Ha, buni ham ichida qo'chqor sovliq aralash, ha? Ha, mana sovliq Sardarbek. Mana bu sovliqni ko'ring akalar, kuzga xotirjam qochiraverasizlar mana. O'ta yirigidan. Necha oylik buning yoshi? Bu Endi Murod aka? 5 oylik. 5 oylik, mana akalar 5 oylikka to'lgan xudo xohlasa. Общий son nechta bu yerda? 10 dona. Sardarbek. 10 Bir dona. pachka. Bir pachka. Bitta obunachimizga. 7 tasi qo'chqor, 3 donasi sovliq. 7 ta qo'chqor, 3 ta sovliq. Mana akalar. Qaysi qaysilar? Shu sariq bitta sovliq. Sariq ash sovliq Sardarbek. Narigi sariqchi? Narigi sovliq ham sovliq. Bu ham sovliq. Bu ham sovliq bo'lsa kerak. Mana Bitta ko'rib ko'raylik bir. qo'y ko'p qaysi biri? Mana Bu ham akalar. sovliq ekan. Bu ham sovliq. Qo'chqor ekan. Ha, bu qo'chqor. Xullas ajratib beraman Sardarbek, telefon qilish. Xullas qoralardan ikkita sovliq, bitta bu sariq. Sariq sovliq. Ha, sovliq. Mana akalar, xudo xohlasa qo'yanlari qo'chqor mana akalar, mana shu bitta ham yo'q, qo'chqor ekan. Xullas ichidan xudo xohlasa ajratib berilaveradi. Mana. Sovliqni ajratib beraman Sardarbek ichidan. Bu necha oylik? Bular necha oylik? Sardarbek, bular 3 oylik, 4 oylik. 3 oylik, 4 oylik. Mana akalar. Xudo xohlasa qo'ydi ishi hozir tavsiya qilaveramiz. Buni dastlabki qayerga endi Elmurod aka? Samarqandga keladi Sardarbek. Sonni qizig'i yo'q. Son qizig'i yo'q Sardarbek. Samarqandgacha Beramiz. ketaveradi. Bitta olmaslar ham xudo xohlasa sotilaveradi akalar. Mana. Lekin olib junni ham oldirib beraveramiz, kelishib qolsak, Ha, kelishib qolsak junni olib beraveramiz. Kelishib qolsa junlarni oldirib berilaveradi. Nech pul narxi? Sardarbek, 24 dan bersin. Ya 24 emas, arzon bo'ladi deysiz aka, ularda arzon bo'ladi deysiz. 2,5 qo'ymay beradi bo'ladi. Ya ular, ya sizni labzingiz bor-da, undan arzon bo'ladi deysiz. Bo'ldi, bo'ldi, arzon bo'ladi. Qani endi gapiringchi? 50 mingga to'ysam bo'ladimi? Ya arzonchiga yarashmaydi aka. Sardarbek 2 million 300 mingdan 10 tani bir joyga. Samarqandgacha. Samarqandgacha sizga qilib beraman. Gap. Barobar aka. Doniya bo'lsa nech pul разница? Donaga bo'lsa 100 ming, 200 ming. Sariqda o'zichi? Sariqda o'zi Sardarbek. Sariqda o'zi normal narxi balandroq. Telefon qilsa ular Kelishib beramiz. qo'y suyuqqa ketaveradi shu narxda. Quyuq suyuqqa ichida ketaveradi. Dona Ha, ichida kelgan, ichida ketaveradi. ichida keyin ichida ketaveradi xudo xohlasa. Dona olaman nega akalar, xudo xohlasa telefon sanang, telefonda kelishaveramiz. Bugunga shular a? Bugunga shular. Hurmatli obunachilar, nomerni ekranga qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kommentariy otangga rahmat deb, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kelasi yangi videolar ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.